Assalomu alaykum aziz do'stlarim, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Juda ham ko'pchilik yangi qo'shilgan qadrdorlarimga ham assalomu alaykum. Xudo xolisi yaqindan tanishib olamiz. Hozir bo'lsa o'quvchilarimizga dars o'tib, endi o'rtog'im bilan ko'rishgan ketyapman. Baraka topishsin o'quvchilarimizga obob qo'shyapti. Qanday yaxshi o'quvchilarimiz bor. Kim etadi shu opani? Necha yosh? Mayli, yoshingizni aytmayman, lekin juda yosh ko'rdinglar. Ko'stemas umrlari uzoq bo'lsin. Bu yerda mana o'quvchilarimiz. Shahlo, Nilu, birga ketyapmiz. Magic City'de har doimgidek kursdoshim bilan ko'rishaman. Bugun 3-chi qizimiz kelamiz ekan, No Hadicha bilan birga ko'rishamiz. Shunaqa gaplar, yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin hammangizga. Yo, javunchali vaxshi emasman desam, men de zakaz qilmadim, boshqa narsa. Endi bilmasam, yuragim kelmay qoldi. Chunki lavash ukam bilan kelinim zo'r qilib berishdi, mazza qilib yubordim. O'sha yegim kelmayapti shu narsa. O'zingizlar bilganinglarni qovuringlar dedim. Agarda o'sha qo'shgan bo'lsa, sizlarga ko'rsataman bizatsin. Hozir mana ayajonim bilan ish bilan chiqib ketyapmiz. Zo'r joyga boramiz. Hoy, o'rtog'im bilan mazza qilib gaplashib mazza qilib yayradi. Yana kim shunaqa o'rtog'i bilan o'tirib suhbatlashsa, prem mazza qiladi. Xuddi bir 2-3 yildan beri ko'rishmagan deb bir-birimizni eshitmay gapirardik. Hozir endi marushni yeb o'tiribmiz. Keyin bolalarni bog'chadan, maktabdan olib, xudo xolisi yana uy-uyga, yana xudo xolisi ovqatga, ovqat pishir, kuydir. O'sha dolzarb mavzu, kim nima ovqat qiladi? Sen nima ovqat qilasan? Et, mana shuni qilaman. Bilmayman. Vaziyatni ko'raymiz. Soatingni ko'rsat. Soat oldik bir xil. Vasha chiroyli. Chiroyli. Ha, chiroyli. Senga tashab qo'yman. Qarichim do'k kirsang bor shu yerda. Demak, lavash tayyor bo'ldi. Lavash misan, lavash bo'ldi o'zi ham. Men xudo xolisi 3 kun shetdaman. Yine hem gözler çık git otun sonra. Üç gün adı canısı Samarkand git geldi. Mazı kılıp kızlı uyumda indi. Kirillerimizi kollardan o katlayıp mazak oturma. Tayyar mısın lan? Tayyar mısın? Zor yapışat. Mazı kılamaydı. Üç gün. Ha, nama o katkı beriliydi. Girdik yapalayı borçu attı. Nama o kat soradım. Nama da böyleyse. Kanı yazıyla çe apros kaldıraman. Lekin qiyin ovqat so'radim. Qani qilib berisharmikin yo'mikin desam de. Mana o'rtog'im bilan g'otdami, g'otdami o'sha yerda o'tiribmiz. Первый yedim, второй yedim, bu третий. O'rtog'imga. Xullas, mazza qilib gaplashib o'tiribmiz. Mashaqa uyutli joyda next stolda degan. Aziz do'stlar, bugun Ashuro kuni munosabati bilan Adjon sizga shu bozorlik qilib berdilar. Uzdim oldi. Qizlariga tushut qilib berdilar. Ajoyib tushut ekan. Mana qaranglar. Nima endi bu? Buni ko'rgan YouTube'da qattadir. Bu tushutka deb olishdi. Xullas, bugungi kun bilan hammangizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Qanaqa yuvadi endi buni? Ana bo'lmasa. Mana mana bunaqa rumiyanani qaranglar shirinligini. Hammasi original aziz do'stlar. Victoria's Secret'dan bunaqa krem zakaz qildik. Вообще zo'r o'tsanglar o'sha profilga bemalol kosmetikalar zakaz qilishingiz mumkin. Boshqa-boshqa narsalar hammasi bor. Bemalol o'tib zakaz berishingiz mumkin. Это тебе всё. Эне, qatta bor buni qop. Etinglar qatta bor. Juda yaxshi mana. Nimaga unaqa yaxshi bir kosmetika olib bermang? Nimaga unaqa yaxshi ekanman? Amerikan shopga kattakon rahmat o'pman. Rahmatdi. Rahmat. 100 marta rahmatdi. Rahmat, rahmat, rahmat. Ana.